Коронавирус инфекциясына кескен ва интенсив көпейшіні бізі сезвамызы. Бұл карантин тадбірлеріні юмшатылышы білен бағланды. Lekin karantin tadbirlarini yumshatilishi degani bu koronavirus dunyodan, bizani davlatimizdan yo'q bo'lib ketgani degani emas edi. Bu degani xalq uyda o'tira olmaydi, ishlash kerak, hayot davom etadi, lekin karantin tadbirlarini rioya qilgan holda hayotni davom ettirish kerak degani edi. Lekin o'zingizlar ko'rib turibsizlar, oxirgi paytlar juda odamlarning yig'ilishi, to'y-hashamlar, boshqa o'tirishlar bazimlar ko'payib ketdi. Shu odamlarning ichida bironta koronavirus yuqtirgani bo'lsa, bu degani kontagioznost deymiz, bu yuqish darajasi baland koronavirusi, chunki tomchi nafas orqali yuqadi. Bu degani sotsial distansiya hamda maska. Endi shu tadbirlarni maskada o'tkazish mumkin edi, tushungan holda, lekin bu ishni qilmayapti. Keyin ikkinchi omilni bittasini aytib o'tish kerakki, bu bemorlarni xalqi ishonmasligi. Masalan, ko'pchilikni xalqda eshitsiz, bu koronavirus yo'q deb bilyapti. Bu yo'q, kimdir o'ylab chiqargan, yoki bu oddiy shamollash degan, bu noto'g'ri fikr. Bu juda og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin ishonmaslik. Keyin har bitta kasal bo'lgan inson bu koronavirus emas, oddiy shamollash deb o'ylayapti. Shuning uchun darholda birinchi qilinadigan vazifa o'zida shamollash alomatini sezgan odam, bu tomoq og'rishi, ismi ko'tarilishi, o'zini izolyatsiya, samoizolyatsiya deymiz, o'zini alohidalash kerak. Bu degani ham o'zini yaqinlari haqida gap ketyapti. Oila a'zolari, bolalari, yoshi katta ota-onasi bo'lishi mumkin. Shulardan o'zini albatta izolyatsiya qilish kerak. Keyin albatta eng birinchi simptomlarda shifokorga murojaat qilish kerak. Uni kutish hojati yo'q, tuzalib qolarman balki boshqa deb. Yoki o'ylash noto'g'ri bo'ladi, balki men shu besimptomni, simptomi yo'q, yoki yengil kechuvda o'tkazaman degan. Chunki virus pnevmoniya boshlangandan keyin bu juda og'ir ahvolga olib keladi. Maska bo'lmagan narsa, u o'z himoya qilmaydi degan har xil fikrlar, kimlardir o'zining fikrini yozyapti-da, har bir inson o'qigan narsasini shu to'g'ri deb bilyapti. Lekin agarda bu noto'g'ri narsa bo'lganda, yolg'on narsa bo'lganda, butun dunyo mask uchun rejim deyilmasdi. Shuning uchun maska 90%ga saqlaydi infeksiyadan. Keyin sotsial masofa deymiz. Sotsial masofa bu ham bekorga aytilmaydi, chunki koronavirus boshqa respirator viruslarga o'xshab, havo tomchi yo'li bilan yuqqan uchun bu distansiya talab qiladi. Mana yana bitta narsani aytib o'tmasam bo'lmaydi, bu bizani millatimizga xos andishalik, xijolat qilishdi. Hozir u vaqt emas. Chunki masalan ko'plardan eshitasan-da, qanaqa qilib uyimga kelgan odamga maska kiygin deyman, yo eshigimni taqillatib kelganini kirgizmayman degan narsalar bor-da. Bu hozir u vaqt emas. Hamma bir-birini to'g'ri tushunishi kerak. Har bitta odam, har bitta yaqiniga bo'lgan, nafaqat yaqiniga, atrofidagi bo'lgan odamlarga mas'uliyatman yondashishi kerak. Bugungi kungacha bizani konsultativ markazimizda 300dan ziyod bemorlar konsultatsiyadan o'tkazilyapti. Ulardan 80%ga yaqin og'ir ahvolda. 20% sun'iy nafas ventilyatsiyasiga o'tkazilgan. Bu og'irgina ko'rsatkich hisoblanadi. Bu yaxshi ko'rsatkich emas. 20%dan atigi 6% sun'iy nafasdan yecholganmiz. Bundan tashqari og'irlar soni ko'payib bormoqda, chunki kech murojaat qilish, har bitta inson meniki balki yengil o'tib ketadi deb uyda o'tirishi natijasida. Rasmiy ma'lumotlar bor. Bu maska haqida bo'lsin, o'zini tutishi, sotsial distansiya, shu rasmiy ma'lumotlarni xalqimiz eshitishini xohlardim. Boshqa narsalarni o'qimasdan, boshqa ko'chadagi gaplarga ishonmasdan, shu rasmiy ma'lumotlarga ko'ra o'zini ehtiyot qilib hayot kechirsa, menimcha o'shandagina buni yengish o'zi mumkin.